Assalomu alaykum, hurmatli gruppamiz a'zolari, kanalimiz obunachilari, akalar. Marg'ilondagi agrotexnikalar do'konimizga ручной urug' ekish uchun mo'ljallangan сеялка larimizni yangilik partiyada оптом narxlarda yetib kelgan. Video davomida shular обзор ini qilib, narxi bilan ma'lumotini berib, tanishtirib o'tib ketamiz, akalar. Hoziroq bittadan layk bosib, kommentariyaga o'tib, "omad" so'zini yozib keladigan obunachilarimizga narx-navolarni aksiyadagi, chegirmadagi narxda, chiroyli narxlarda chiqarib beramiz. Shu ходовой 12 santimetrli variantida yana sotuvga chiqdi. Ko'rishlaring mumkin. Shunaqangi ручной сеялка apparat qidirgan tanishlarga jo'natib qo'ysanglar, biz topish anchagina oson bo'ladi. Оптом oluvchilarga narxini chiroyli narxlarda qilib beramiz. Ko'rishlaring mumkin, tashlaydigan joylari, akalar, temirli, original variantidan, ichida aylantirib bergan щётка largacha qo'yilgan, bitta donadan ручной yetalashlar hisobiga tashlab ketadi. O'zi насадка lari bo'ladi, ko'rishlaring mumkin, har xil насадка larni qo'yib turib, har xil makka, shunga o'xshagan narsalarni bemalol ekish uchun mo'ljallangan. Yetalab turadigan bog'ichlari ham juda ham ajoyib holatda, bittadan tashlab ketadi, orqa tomonidan yopib ketish uchun ham o'zida ballonlarigacha qo'yilgan. Ko'rishlari mumkin, ichki sxemalari juda ham ajoyib holatda qilib ishlangan. Xo'p, 10 ta odamni ishini bemalol qilaveradi, ishlarni ancha osonlashtiradi, akalar. Sifati judayam zo'r, ko'rishlari mumkin. Har bitta aylanganda bittadan bog'ichi ochiladi, akalar, o'shani hisobiga sizlarga don mahsulotini bittadan tashlab ketadi. Оптом oluvchi klientlarimizga оптом narxida chiqarib beramiz. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, narxi, akalar, 100 dollardan chiqarib beryapmiz. Kanal nomidan keladigan bo'lsalar, oz moz скидка si bor, akalar. Оптом oladigan klientlarimizga albatta оптом narxida, 10 ta, 15 ta, 20 ta oladigan klientlarimizga chiroyli narxlarda qilib beramiz. Telefon qiladigan bo'lsalar ham to'liqroq ma'lumotini, narx navolarni so'rab olishlari mumkin, akalar. Pastda nomerlarni qoldirib ketyapman, pastdagi nomerlarga bemalol aloqaga chiqishlari mumkin, akalar. Chiroyli narxlarda chiqarib, arzon narxlarda qilib beramiz. Narxi 100 dollar. Kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, telefon qilaverasizlar, оптом narxlarda qilib beramiz.